Assalomu alaykum hurmatli YouTube kanalimiz obunachilari va bizni kuzatib borayotgan do'stlar. Sizlar bilan Ustoydek demik servisimizdagi apparatlarning obzori, remonti davom etadi. Navbatdagi svarka apparatimiz Resantani originali. Do'stlar, demek Resanta haqida bir to'xtab o'tib ketamiz. Ya'ni Resantani hozir chiqayotgan vipskalarini nima deydi? Masalan, PN marka degilari, yana bir ikkita marka degilarni hozircha tavsiya qila olmaymiz. Chunki do'stlar, hozirgi chiqayotganlari uncha nima deydi, effektivni unaqa oldingidaqa zo'r chiqmayapti. Shuning uchun eski vipskalarni tavsiya qilamiz. Hozir Resantani sa 220 kelgan, buni to'liq obzorlari bor. Yana obzorini qilib tushuntirib o'tib ketaman. Bu bizga remontga kelgan Resanta sa 220A svarka apparati keladigan bo'lsak, sizlarga hozir qisqacha ma'lumot obzorni ham qilib beraman. Resanta sa 220 do'stlar, past napryjeniyaga mo'ljallanmagan. Agar napryjeniya yaxshi bo'ladigan bo'lsa, Resanta sa 220 yoki 250lar bular zo'r apparat, faqat napryjeniya kuchlanishingiz baland bo'lishi kerak. Do'stlar, hozir to'liq ma'lumot berishga harakat qilaman. Demak, videoni boshlashdan oldin do'stlar, bizni YouTube kanalimizga albatta o'tib obuna bo'lib qo'yishingizdan chiqmasin. Pastda qizil tugmacha bor. Shu qizil tugmachani bosinglar, like'ni bosinglar va kommentariyaga chiroyli fikrni yozishni unutmanglar. Keyin svarka apparatizini obzorini bilmoqchi bo'lsangiz, bizni Telegram kanalimiz Ustoybekka o'tib, o'sha yerda kanalimiz bor, gruppa emas, Ustoybek kanalim bor. O'sha Ustoybek kanaliga o'tib, o'sha yerga obuna bo'lib qo'ysangiz, birorta apparat olmoqchi bo'lsangiz, demak, apparatni ichini qanaqaligini bilmaysiz, Ustoybekda Telegram kanaliga kirasiz va o'sha kanaldan apparatni nomini yozasiz, chunki ko'plab apparatlarda remontdan chiqarib, ularda obzorini chiqarib qo'yganmiz. Ustoybekga kirib, poiskka apparatizning nomini yozasiz. Masalan, Resanta sa 220 bitta yozadigan bo'lsangiz, obzori chiqadi va ichi qanaqa napryjeniya ishlaydi, bular haqida to'liq ma'lumotni qo'yib qo'yganmiz. Demak, Ustoybekka o'tib, Telegram kanalimizga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Demak, videoga qaytamiz. Resanta sa 220 konstruksiyasi kasoy mos deyiladi, yarim davrli. Yarim davrli svarka apparatlar bular past napryjeniyaga mo'ljallanmagan. Napryjeniya g'edeta 170-180 dan yuqori bo'ladigan bo'lsa, yaxshi tok beradi. Ayniqsa Resanta sa 220, 250lar napryjeniya baland bo'lishi kerak. Agar napryjeniya tushib ketadigan bo'lsa, Resantalarda originallarda, Xitoy emas, originallarda napryjeniya pasayib ketadigan bo'lsa, oldida sariq svet yonadi va elektrodiz qandaydir uni quruq yoqib berolmasdan tirsillagan va chiqib yoqolmaydi. Sariq svet yonib bo'ladi. Bu degani napryjeniya tushib ketdi degani. Keyin napryjeniya baland bo'lib kelsa ham, Resanta originalida 250 voltdan 1 volt oshadigan bo'lsa ham, oldida sariq sveti bor, indikatsiyasi o'sha sariq sveti napryjeniya baland bo'lib ketganini aytadi va apparatni o'chirib qo'yadi, avtomatik tok chiqarib qo'yadi. Shu narsalarga ham e'tibor berish kerak. Ko'pchilik bizga savol berishadi, ya'ni shunaqa holat bo'lyapti, ko'proq napryjeniyani tekshiring yoki boshqa joyda ishlatib ko'ring deymiz. Shunda telefon qilib Oybekka, shunaqa holat, ya'ni napryjeniyadan chiqdi deb aytishadi. Resantalarda ko'p bo'ladi, napryjeniya tushib ketgan bo'ladi, ikkita liniya joylar bo'ladi. Ikkita liniya joylarda 180 volt ko'rsatgan bilan duga qilgan mahalingizda hali 180 voltimiz 130-140 voltga tushib ketadi va apparat o'zini o'zi bloklashga to'g'ri keladi. Boshqa apparatlar bo'lsa kuyishi ham mumkin, lekin ko'p Xitoy apparatlarida ishlayveradi, ya'ni past napryjeniyada ham. Demak, hozir apparatni ko'rsataman. Resanta 220 sayi originali. Chunki originalini sodda qilaydigan bo'lsam, ko'tarsalaringlar og'irroq bo'ladi, chunki ichida ashqal dushqal narsalari ko'proq bo'ladi. Endi apparatni avtomat kirishga originalda bo'ladi. Chiqishda diodlar soni 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta silovoy diodning shotkalar, 4 ta silovoy tranzistor va mostikni qaranglar, mostik 2 tadan qo'yilgan. 2 ta mostik va blok pitanasi ADN tranzistor bilan kontrol bo'ladi. To'kdi, platoga yaxshi ta'minlab beradi. Chiqishga impulsni transformatorimiz katta, chiqishga drossellar qo'yilgan. Bu yoqishga, elektrodni yoqishini yaxshi imkoniyatini beradi. 3 ta kondensator. Demak, apparat konstruksiyasi o'sha eski vipskaniki, zo'r ishlangan. Hozirgilarga esa ekonom bo'lib ketyapti, hamma tarzdan ekonom bo'lyapti. Shuning uchun eski vipska, lekin yangi holatda. 4 ta silovoy kluch, 4 ta silovoy diodli shotkalarimiz, impulsni transformator, drossellar, bular apparatda yoqish imkonini yaxshi beradi. Blok pitanaga gap bo'lishi mumkin emas, mana mana shu apparat. Ichida mana shuncha g'ijir-bijir detallari ko'p. Xo'p, Resanta sa 220 mana shu holatda. Mana. Bu bizga remontga kelgan, ya'ni
blok piyango ishdan chiqqan degan o'zini zavodskoyni vasaramit qilib to'g'rilab beramiz. Egasi chiroyli remont bo'lsin dedi. Chiroyli remontini qilaman va sizlarga qancha to'yib berishlarini ko'rsatib o'taman. Ketik do'stlar. Xo'p, do'stlar. Resanta Sai 220. Remont jarayonini tugatdim. Shashilishda tayyorlab, egasi shashiltirish uchun blok piyango tizimini remont qilib, chiroyli remontini qo'yib berdim. Hozirda apparat ishladi. Resanta Sai 220. Aytib o'tganimdek, past napryjeniyalarda bu apparatlar yaxshi ishlamaydi, chunki ichki konstruksiyasi kasovoy most deyiladi. Kasovoy mostlar bu past tokda miyaxi yoqib berolmaydi. Sizga elektrotizm miyaxi yoqish uchun mostli tizimda ishlaydigan mostli tizimda past napryjeniyada yaxshi yoqib beradi. Do'stlar, demak, svarka apparatimizda Resanta Sai 220 remont jarayoni tugadi. Hozir ko'rsataman qancha to'yib berishlarini. Keyin ko'pchilik so'rayotganda apparatda qanaqadir zvuk paydo bo'lib qolyapti. Do'stlar, bu hammasi napryjeniya pasayib ketishiga naqa bo'lyapti. Ammo sizlarga hozir mana laboratoriya ampermetri usul aniq. Mana qaranglar, hozir napryjeniyamiz 230 da mana yaxshi to'k beryapti, mana 100 amper. Buni ham 120. Mana mana shunday holatda. Endi agar napryjeniya pasayadigan bo'lsa, Resanta Sai 220, 250 qarab turinglar zvukni. Ovoz eshitasizlarmi? O'zi to'k past beryapti. Yaxshi yoqib berolmaydi, chunki buni tizimi kasovoy most deyiladi. Hozir mana sizlarga ko'rsatdim qancha to'k berishlarini. Buni to'liq obzorlari YouTube kanalimizda bor. O'zi maksimum ochganimizda 150 amper to'p beryapti maksimum. Demak, ispitanadan yaxshi o'tdi. Xudo xohlasiga apparat egasiga ancha yillar xizmat qiladi. Demak, sizlar bilan do'stlar, YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Pastda qizil tugmacha bor. Shu qizil tugmachani bosinglar, like bosinglar va kommentariyaga chiroyli fikr yozib turinglar. O'zimi Radnoy akam desam bo'ladi. Akam o'rtoqlari, Ilhom akam Ustelekomda sizda ishlaydilar. Proyeshka tunnellarda qilaveradilar. Hozircha xayr sog' salomat bo'linglar do'stlar.